Gadochilik ishlari tugamaydi ey, tugamaydi ey. Ertalabdan turib ishlash biram yoqmaydi ey, вообщем yoqmaydi. Bir arab kelib mivirlasa, ko'tarishingni ey, ko'tarishingni. Обед ni olib kel, jo'ra, oltma boshimni ey, qotirma boshimni. Bugun bitta yomg'ircha yog'sa bo'laydi ey, yog'sa bo'laydi. Yomg'ir yog'ib, orqasidan qorlar yog'saydi ey, qorlar yog'saydi. Shu uyni tezroq bitirib damni olaydik ey, damni olaydik. Bu uyga ish ko'p, azamat, pulni olaylik ey, заклад olaylik. Shu yil uyni bitirmasak, yomon bo'ladi ya, yomon bo'ladi. Oylikni bergan.